Rossiyalik shoira Mariya Tsvetayevaning shunday gaplari bor. Uspit eta uspex. Buni o'zbekchaga tarjima qilganda ulgurmoq bu muvaffaqiyat. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun men sizlar bilan Ilhom. Biz bugun oz abet paytida sizlarga foydali bo'ladigan video rolik tayyorlash maqsadida hozir ijod qilyapmiz. Sizlarning qo'llab-quvvatlashlaring, layiklaring bu benim muvaffaqiyatim. Video roliklarim sizlarga yoqyapti degan umiddaman. Bo'lmasa bugun shu JCB traktorini haydashni o'rganamiz. Bu oldi do'stlar, ikkita richakda ishlaydi bu. Bu ko'taradi bu. Orqaga tortsa ko'taradi. Oldinga bossa tushiradi strelani, ko'taradi. Do'stlar, bu richakda bu chapga bursa kovushni yopadi, bu ochadi. Bizga do'stlar ko'pchilik savol beradi, mana bu qanday salonda o'tirib kovushning urvinda turganini ko'rsa bo'ladi deb savol beradi. Bu yerda palisa bor, bu palisa mana bu datchik bilan teng holatda tursa agar qum olishga, tuproq olishga qulay bo'ladi. Mana shunday holatda tursa bu datchik bilan teng turgan holda juda qulay bo'ladi. Salondan ham ko'rishga juda udobni. Bu do'stlar, главныйсы 4 положениеда ishlaydi bu. Tushiradi, ko'taradi, yopadi va ochadi. Do'stlar, 4 ta положениеда ishlaydi bu главный bu rычагimiz. Bu ikkinchisi bo'lsa, to'lqib og'zini ochadi va наоборотiga yopadi. Xo'sh do'stlar, endi orqasi bilan tanishtiraman sizlarni. Bu eng birinchi qiladigan ishimiz, bu ikkitasi ikkita oyoq lapka. Shuni ikkovini teng sursa oyoq chiqadi. Shunday shaklda chiqadi. Наоборотiga tushadi bu. Agar qiyshiq joyda turib qolgan bo'lsangiz, masalan, bittasi bilan regulirovka qilsa bo'ladi, bittasi ishlasa bo'ladi, xullas. Bu yerda signalimiz bor, chap qo'lda signalimiz bor. Signal bo'lsa ishlaydi. Keyin bu birinchi o'chirtda sizlarga tushuntirib o'tadiganim, bu yerga e'tibor qaratishingizni so'rayman. Bu plus emas, наоборот, bu x положениеда ishlaydi. Bu tomonda, masalan, bu yerda boltlar bor-ku, mana 1 2 mana shu. Ana shu bolt qayerda bo'lsa, ana shu bolt tarafga qarab harakatlanadi bu richagimiz. Bu plus ovo emas. X bo'ladi bu JCB'lar. Endi bu o'ng qo'limizda birinchi o'ng chap qo'limizda adashib ketdim, kechirasizlar. Chap qo'limizda bu strella pavorot bor. Mana pavorot. Bu o'zingizga tortsangiz, bu tomonga tortsangiz pavorot, bu tomonga наоборот. Bu наоборотiga keladi. Bunday ochamiz. Keyingi qiladigan ishimiz o'ng qo'lda bo'ladi. O'ng qo'lda bu tomonga ursa bu o'rta bom ochiladi, mana bu. O'rta bom. Bu tomonga. Наоборотiga qaytadi. Har bir richakning наобороti teskarisini bajaradi, xullas. Bu yoqqa ochadi, bu yoqqa yopadi. Keyingisi ochib olganimizdan keyin bu kovush. Bu nimasi? Orqa kovush. Bu orqa kovushni nima qiladi? Kovushda ichida musor bor ekan, hozir buni otib yuboramiz. Kechirasizlar do'stlar, shunday. Shunday qazishni boshlayverasizlar. Shunday yopasizlar. Bu nimani, bu richakni o'rganib olgandan keyin bu tarzda, bu iloji bo'lsa tez fursatda ikki nimani bir vaqtda bajarsanglar, haqiqiy ekskavatorchining nimasi kelib chiqadi. O'zingiz haqiqiy ekskavatorchi yasab olasiz, xullas. Shunday do'stlar, juda oddiy. Bu главный бомбу tushiradi, bu главный nimani, strellani, bu главныйсини yiqadi, ko'taradi bu tomondagisi. Juda oddiy do'stlar, unchalik qiyin emas. Ko'pchilik vahimaga tushadi, bilmayman deb. Bu kovushning bir tishi singan. Kecha bilmayman to'yga borganman. Xullas, shunday. Do'stlar, video roligimiz
biraz shum bo'lishi mumkin, buning uchun uzr so'raymiz. Nimaga deganda, hozir ishlab turibmiz, traktor zavod bo'lib turibdi, shuni hisobiga. Do'stlar, yana bir nimani oynani ochishning bir siri bor. Bu oynalar mana bu nimadan ochiladi? Bu mana ikki tomonida ham bor. İki tomonida ham, bu tomonida ham bor. Qo'l bilan ushlab turib bossa chiqadi. Keyin ko'pchilik yangi boshlaganlarda bir xatolik bo'ladi do'stlar. Bu kovushni dokansa yopilib turgan paytda, ko'tarib olganlar oynani sindiradida, bu oyna tegadida bunday qilgan paytda. Shuning uchun birinchi o'chirtda orqani ochmoqchimisiz oynani. Buni o'zingizdan uzoqlashtirib, keyin oching. Keyin yopgan paytda ham bu shunday holatda turgan holda oynani yopib, keyin buni tortib qo'ysanglar yaxshi bo'ladi. Oyna sinmaydi. Nimaga deganda bu oynaning bunday ramkasi yo'q bu yerda do'stlar. Mana hozir sizlarga ko'rsataman. Bu yerda ramkasi yo'q mana. To'lka bu rezinka bilan qoplangan. Ramkasi yo'q. Shuning hisobiga bu yerga tegadi. Bilmayman nimaga bunday. Sizlarga aytib o'tadigan do'stlar, bitta sekreti bor. Bu zavod qilgan paytda zamok bu yerda 0 1 2 3 borda ko'pchilik mana lexkovoy mashina haydab yurgan voditellarimiz birinchi o'tirgan paytda shunday zamokni ochib, keyin ochgandan keyin uje ikkinchida zavod bo'ladi, yengil lexkovoy mashinalar. Bunda 3-chi polajeniyasi ham borda, bu yerda 3-chi polajeniyasi bor. Shuning uchun dokansa burasanglar zavod bo'ladi. Do'stlar, shunday ligimiz shundan iborat edi. Xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman oldindan. Agar videorolikimiz yoqgan bo'lsa like bosing, kommentariy yozing. Agar sizlar tushunmay qolgan yo aytilmay qolgan joylari bo'lsa kommentariyaga yozsangiz, xudo xohlasa uni ham bir keyingi roliklarimizda albatta ko'rsatib o'tamiz. Hammaning ishlariga omad, muvaffaqiyat tilayman hammangizga. Sog' bo'linglar.